Mani yonimga hozir 4 yil bo'ldimi turmushingizga opchi hisobda? 4,5 yil bo'ldi. 4,5 yil bo'ldi. Iyun oyida garmonlarga topshirib ketgan ekansiz, ha? Garmonlarga topshirdim, keyin gisteroskopiya qildik, to'g'rimi? Gisteroskopiya qildirdik. Matkani ichini. Shunday, nima bo'ldi? Dushanbada men test qilyapman, 2 ta chiqdi. Bugun HGCga topshirdim. Necha chiqdi HGCingiz? 1793 shundan chiqdi. Xursand bo'libman. Tabriklayman. Uydagilarni tabriklab qo'ying. 4,5 yilda oldingizmi? 4,5 yilda, ha, tabiiy formula. Xudoga shukr, oilamiz bilan hammamiz sizlarga chin qalbdan rahmat deymiz. Kattakon rahmat. Oilangiz to'kis bo'lsin. Oilaviy baxt tilayman. Xursand bo'ldim. Mahkamidan bersin, oxirigacha xursand qilsin. Uydagilaringizni, xo'jayiningizni, ota-onangizni, qaynona qaynotangizni tabriklab qo'ying. Hammalar minnat qilib, esingiz yozana. Hayotda bir o'zingizga telefon qiling, rahmat deysan, rahmat deysan. Shu oldimga bitta deyla, o'zini ushbu bolardim, lekin shunchalar rahmat. Qaytib o'yganim, xursand bo'ldim. Ya, xursand bo'ldim. Hozir ishlarimni tugatib, charchab o'tirdim. Bolalar telefon olib kelishdi. Gap bo'lishi mumkin emas. Allohning bergan kuni shu kun ekan, sababchi qilganiga xursandman.